O'rtoqlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Do'stlar, billur do'konimiz ozgina narsalar kamayib qoldi, to'ldirib qo'yishimiz kerak skladdan chiqib. Mana o'sha kaplyamiz. Juda sifatli va juda qulay. O'rtoqlar, bu kaplyamiz 9000 so'm turadi. Lekin siz kelib bizni magazinimizdan juda sifatli shampunlarimiz bor va sifatli антижир gellarimiz bor. Антижир larimizni ustunligini yana bir eslatib qo'yamiz. Boshqa антижир larga nisbatan bizniki ichidagi mahsuloti toza немецкий mahsulot. Shuni hisobiga российский lardan ham yaxshiroq sifati O'zbekiston bo'lishiga qaramasdan. Chunki nima? Ha, o'sha ichidagi narsasi немецкий. Boshqa narsalarimiz ham bor. 50 ming so'mdan oshiq xaridlar uchun do'konimizda mana shunaqa ajoyib bonusimiz bor. Kelib qoling, olib qoling.